vazifasini bajaryapti. Juda ko'p guvoh bo'ldik o'sha Nasaf bilan kechgan uchrashuvda. Hozir Navbahor futbolchilari qarshidan kelayotganliklarini, ikkita o'yin mamlakatimizning eng kuchli jamoalariga qarshi o'tayotgan va gol! Va gol! Ushbu gol muallifi Marat Bikmayev. Bikmayevni markaziy himoyachilar ochib qo'yishdi. Endi mamlakatimiz to'purari. Mana. Takror lavhada ko'ryapsiz. Juda yaxshi ochildi. Va uni qo'si yo'qdi. Shamol faqatgina harakatda shamol bo'lib turadi. Ofsayd yo'q. Endi Rashidov gol ursa kerak, darvozabon aldab o'tadi. Oy! Golni qarang, qadrli futbolchi bozor. Del Piero bemalol fleshka olib kelib ko'chirib olsa bo'ladi. Dit, Raul desam to'g'ri bo'lardi. Birga bir vaziyatga chiqib ketishdan tashqari, mana xato. Xato Barashidi bu yog'iga haqiqiy professionallarcha harakat qildi. Bu gol menga o'sha 2000-yili Real hamda Valencia jamoalari o'rtasidagi uchrashuvda Raul Gonsales Blanco raqib darvozabonni aldab, keyin himoyachini o'tkazib yuborib, golbun tomosha qildi. Eng yaqin plandan tomosha qildi. Davronbek Hoshimov 24-chi raqam ostida maydonda o'ynagan edi. Qizil kartochka olib maydonni tark etdi. Ikkita sariq kartochka tufayli o'yinni davom ettira olmadi. Jahongir Mehmonov 32. Hech kim yo'q va qalay gol. Jahon chempionatini tomosha qilayotgan futbolchilar. Ikkisi ham o'yin uslubi bir xil futbolchilar bo'lganligi uchun ehtimol chalg'igan bo'lishi mumkin, lekin gol chiroyli bo'ldi. Agar mana shu futbolchi qizil libosda bo'lganda chiroyli gollardan biri sifatida e'tirof etilardi. Lekin Lokomotiv Toshkent Navbahor 28-chi daqiqadan beri Navbahor futbolchilari bir o'yinchi kam bo'lib harakat qilishyapti. Va endi ofsayd yo'qmi? Ofsayd yo'q va Temurxo'ja ham o'z nomini tabloga yozib qo'ydi. Navbahor baribir to'g'ri qildi, butun e'tiborni hujumga qaratib. Ehtimol mana shunda, mana shu holatda raqibini xatoda tutamiz deyishdi va tutishdi ham. Temurxo'ja juda ham xotirjamlik bilan zarba yo'lladi va Akbar To'rayev oxirgi daqiqalarda bu